Boom, o'rtoqlar, assalomu alaykum. Sizlar bilan reaktor loyihasi va Shavkatga Abdullajon va Saminbekning birgalikda bugun sizlarni yana boshlarni qotirib Assalomu alaykum. O'tgan videodagi hamma kommentlarni o'qib chiqdim. Buncha ko'p odam montaj haqida yozadi deb o'ylamagandim. Hammaga katta rahmat. Yoqqanidan juda xursandman. Bundan keyin ham shunaqangi videolarni qilishda davom etaman. Siz esa bizni qo'llab-quvvatlab turasiz. Negativ yozganlarga esa bo'pti akalar va opalar. Yoqimli ishtaha va maroqli tomosha. o'rtoqlar, mana buni qidirishgan, tushunyapsizmi? Kim? Men kimdir qidirgan. Debdi, yo'qligi uchun kimdir qidirgan. Ana bayt qanaqa bo'ladi ko'rdinglar? Bir ham ikki ham ekan, bitta ekan men bu yerda. Endi men bitta taklif bog'lasak, ikkinchi qismini ko'raylik-da, bir taxmin qilib ko'ramiz boshidan. Davay. Tushunmasaychi hozir. Ha? Farqini o'zi baribir tushunmaymiz. Nima qilish? Ha, ketdi. Qaysi biri? Ha, ikki. Ikkimi? Qizg'uroq bo'ladi. Zo'roq, o'zimizga challenge. Challenge. Tushunmaymiz, ko'rmay xohlasanglar, agar biz reaksiyadan oldin birinchi qismini ko'rib olinglar. Taxminimiz to'g'risini yo'q biladi. Nimaga bittasi siniy media dedi, bittasi sevimli-da? Chunki sevimli joylagan, o'chirib olgan ekan birinchi qismini. Boshladim. Salomlashmadi-ku. To'xta, salomlashmadi. Buni urish kelgansan. Assalom. O'rtoqlar, sizlar bilan reaktor loyihasi ko'ryapsizlar, biz sizlar sog'inganimizdan tez kirishib ketib qoldi o jarayonga. Endi sizlar ham salomlashib olinglar. Ancha bo'lib ketdi qaytmaganimizga va nihoyatda qaytdik va bugun ancha bo'lib ketdi kelmaganimizga bo'ladi. Mana endi qaytdik bo'ladi. Da, ancha bo'ldi kelmaganimizga, mana endi qaytdik. Nimagadir kerak bo'lishim kerak-ku. Boshladim. Dunyoning ishlari, Shazdoganing do'konlari, reaktori videosi. Shu yerda bananda deb o'qim. Bundanda qiziqroq videolarni tomosha qiling. Endi bundan qiziq bo'lmasa kerak lekin. Zo'rlangandan qizig'roq nima bor? Mana mashetda bu horror-ku. Shu pollattada qon bo'lish kerak edi. Yoki qora bo'lish kerak. Kim oranjiy pollatda artadi? Yo'q, oranjiy pollatda bo'ladi. Bo'ladimi? Ja, unaqa cho'qlash. Ha, bu uzattilyapti. Ayo. O'zi. Voy, nima ko'ryapmiz? Yo'q, tan olish kerak. Arvoh upgrade bo'lgan. Prosta upgrade do'koniga borgan. Yaxshi. Upgrade qilingan. Endi bemalol narsalarni men qiziqdi, doim hayron qolaman, yaxshi. Nima qiziq ekan arvohga bundoq tasavvur qiling, ana. Men bordi, men stol ustidagi narsasi arvoh deb yozib, arvohni kundalik ishi deb yozib qo'ygan, bundoq o'tiradi. Odamlar qo'rqib ketsa, yuzi imini shunaqa bo'ladimi? Ha, mana qimirlatib o'tiradi. Yo'q, nima shunaqa? qolib ketgan narsalar deb bo'ladi. Qiziq masu choyni unga pollatda. Nima qildi? Suv bilan kuydirdim. O'zar qiynab. Men bu hozir qora kiyimmanda quchoqlab bo'g'sa zo'r bo'lardi. Bo'yinlarida. To'g'rimi? Paydida bu. Zo'r horror bo'lardi. Hop, arvohga bu nima keragi bor? Nima bo'g'otganini ko'rsatish kerak, tomoshabinga. Men o'zidan o'zi aktyor qilgandan ko'ra bunday qo'ylik kelib bo'g'sa qo'rqinchliroq ko'rinadi. Buni vizualni o'xshatish qiyin emas. O'zi nima qilyaptilar birata вообще? Tushunib bo'lmayapti. Men uzunligini o'lchamoqchiman, mikrofon. Mikrofon deydi-yu. Rostdan mikrofon deydimi? Nima deydi bo'lmasa? Shunaqa deymi? Shunaqa do'konga kirib, men xuddi shunaqa semestitel sotadigan do'konga kirib mikrofon bo'lsa, shuni semestitel manba. O'zbekcha dush umumiy. Men tasavvur qilaman, dush umumiy ayting, mana semestitel deydi, har xili bor. Mikrofonligi bor, mikrofonsizi bor. Semestitel o'zi oshxonaga qo'yadigan mikrofonsiz semestitel u. Mikrofon, endi bilmadim, do'konga kirib mikrofon bo'lsa, ha deydi. Semestitelchilar kommentariyaga qoldiringlar. Bu mikrofonmidi, mikrofon emas. Sizlardan so'rash kerak nima derkan? Leykani mikrofoni bormi deb so'raydi ba'zida, leykani uchidagi yo'qolib qolgan bo'lsa. Mikrofon deydi. Endi men bilganim. Adashayotgan bo'lsam kechiringlar. Qizlar nima der ekan?
aka nima qilyapsiz? Dashku yo'q, par ruh kelyapti. Qayerdan chiqdi par? Para generator tepadan Mana bitta smok berishyapti, mana oradan, mana tagidan berishyapti. Ay. Mana bittadan berishyapti. Salomlashmadi-ku. Eshitmasam pis qilib beryapti prami, dima. Ishi ham quplanib qoldi. Sen endi. Hali qizing zo'r bo'ladi. Mashina qolmaydi. Lekin bunaqa paytda jon taslim qilayotganda eshikka qarab o'tirib buzish kerak-da prosta. Kuchi ketib bo'lgan bo'lar. Yo boya yo'talishni boshladingizmi? U sezyapsizmi? 1 minut hali javob kelmadimi? Alo degan javob kelmadimi? Buzish kerak. Prosta mana eski sonlarni ham ko'rib chiqdim-da. Men hammasini ko'rmagan edim. Har bitta epizodga shunaqa qilish kerak deb ta'rif beryapsiz-ku. O'sha epizodga tushsangiz, o'sha holatga tushsangiz-chi, ishoning. Battar bo'lasiz. Mayli, hop. Undan battar cho'kasiz. 8 da audio aldanmang. Hozir. Ha buni eshitdi. Hozir. Assalomu alaykum. Nima o'rtoqlar taqqalatsa eshitmadilar? Taqalatdi ham, baqirdi ham. Buni eshitdilar. Mayli, savol bor-a? Ey, quloqlaring tom bitganmi? Uylaring boshimga tushib ketishgazgina qoldi-yu. Hamma yoqdan suv oqib yotibdi. Oshxonada, vannada. Agar shunaqa yashaydigan bo'lsalaring, ichki ishlar xodimlarini chaqirib, Chista. qovushinglar. Uchastka o'yding. Yo'q, bu bratni chista qo'shni roliga tiqorish lekin juda xatomi deyman. Ichki ish. Juda zo'r o'ynar ekan. Menimcha hali ko'p chiqsa kerak, qo'shni bo'lib. Ko'p chiqsa kerak. O'ynar turtuv bilan Mana qarang, agar Brat arvoh bo'lsalar, mana shu yerda zo'r yechim qilsa bo'lardi. Brat bu yoqda turish kerak edi, oynada Brat taksi ko'rinmasligi kerak edi, narga Brat. Zo'r anaqa qilsa bo'lardi. Da. Omon. Omon. Shkafpochi. Shkafpochi. Olib chiqib ketdi. Birga chakamiz dedik-ku, omon. Nima chakib qo'ydi omon? Oh do'stim. Menimcha tushunaman, bu ikkovlari yoki bu uyda qizni zo'rlab o'ldirib qo'yishgan, yoki bu uyda oldingilar qilgan, qiz bu uyda qilyapti. Keyin kelgan yashayotganlar. Kimmi? Tipa bu ikkovlarni qiynayapti. Ha. Birinchi qismini taxmin qilyapmiz-ku. Ha, bo'ldi. Qiz Qayerdan bilasiz hozir qizligini bu yerda? Kim tutun qildi? Bitta arvohda. U zo'rlangan qizning arvohi kinoning nomi. Zo'rlangan qizning Hali arvohi. nima yo'q bo'lmadi-ku. Birini o'zidan o'zi qimillamadi. Choyniga qimilladi, shvabra qimilladi, keyin tutun keldi. U titir deydi u. choynidan boshladi. Qiz bola Men ayol hozir chista случайно bo'lib ketdi. Mana shvabra bo'ldi. Beto'xtam bo'ldi deb o'yladim. Ya qiz bolaligi aniq shvabra bilan choyniga qimilladi. Nimaga televizor pulti emas? O'lganini sababi. Nimaga televizor pulti emas? Sizlar tushunmadingiz. U boshida titrdan oldin bo'lgan prosta podskaskalar edi. Xo'p, mayli, xo'p, nima bo'lsam tutunni kim berdi? Issiq qo'li kuydi-ku. Eshik nima qulplanib qoldi? Issiq suv tutuniga odam tiqilib o'ladimi, aka? Boshqa tutun bu. Okey. Mana qanaqasi bo'lgan. Ko'rib to'xtab turing, hozir U ko'ramiz. qiz bola nimaga o'lgan? Chunki kalyanxonada ishlaganda. Men endi bularni shunchalik darajada tutmas deb o'ylayman. Hozir hatto bu ani tushuntirib bersa kerak men o'ziga kelganda. Chunki bu ikkinchi qism-ku, siz birinchi qismni ko'rmasligingiz bilan qayerdan biladi? Ha, biz ikkinchi qism ko'ryapmiz, kechiringlar. Nimaga yerda cho'zilib yotib olding, ey? Issiq suvni ochgandim. So'q suv tushmadi. Hamma yoq par bo'lib ketdi. Shafsga nima deganlar hozir? Shunda o'sha tutunga bo'ptimi shunda? Birinchi zdravый смысл 1-0. Pasim qaytib ketdi do'stim. Eshik qanday quflanib qolibdi. Qanaqasi? Mayli, bir mayli, bir. Do'stim, axir sen ichkarida bo'lsang, voy do'stim. Yo'z tashabdi. Shuncha yo'z tashabdi-yu. Do'stim, ketamiz. Yo'q, aka nima o'chirmadilar? Dalchi suv kelsa turaverdilar deb, nima o'chirmadilar? O'chirdi, harakat Nima qildi. bo'ldi? O'rtoq ketaylik sho'xda. Kim?
Qonsiz man hali hech narsaga taxmin qilgan. Boya o'zingiz aytdingiz, o'zingiz endi o'zingizga o'zingiz hisob yaxshi emas. Yaxshi emas. Yur ya. Tabriklayman shu nol bilan. G'olib beradi. Qattiq ko'rma. 6-7. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. New boyfriend ain't gon' fill the void. Voy yuragim. Nima bo'ldi do'stim? Men o'sha bu paytda men vodiyda bo'lardim-da agar Toshkentda kvartirada shunaqa bo'lsa. Bugun kechasi kimdir meni bo'g'gandek bo'ldi. Bizani kuzatib yurgan chollishimikin-a bu hammasi. Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin chunki bizni kelishimiz unga yoqmagan. Ketishimizni xohlayapti. Katta chol qanaqa qilib derazadan sakrab ketishi mumkin? Qachon derazadan sakrab? Tipa polni g'ijirlatib qochib ketgan derazadan sakrab deyishyapti. Agar birinchi qismda ham shu voqealar bo'lib hali ketishmagan bo'lsa, Bilasanmi? Kunduz odam sifat, kechasi sharpa sifat odamlarni eshitganman. Yo'q, Sharpaga aylanib qolar ekan. Juda ko'p eshitdim bunaqalarni. yo'q, qo'ysang-chi, bu darajada bo'lishi mumkin emas. Mayli. Hozircha uy egasiga qo'ng'iroq qilaman. xotin vaziga edi. 6 ta bo'lib qoptimi? Voy bratman. Brat kontaktlarini oldim, chaqiring. Lekin brat bilan gaplashdim, aytibdilar-da. Men ko'rsatgan obraz ustidan kulyapti odamlar. Ya'ni men ustimdan emas, deyaptilar. Oldingi ijarachiz 1 oy bo'lar bo'lmas ishlarim tez bitib qoldi deb ketib qoldi. Mana endi bulari ham endi 1 hafta bo'ldi ketamizga tushib qopti. Nega? Gapiga qaraganda qanaqadir qo'shnilar tinchlik berishmayotganmish. Har yarim soatda deydi, eshik taqillatib chiqaveradi deydi. Undan tashqari bir g'alati gap aytdi. Tunlari uyda qandaydir odam yurganday bo'larmish. Yangi joyga o'rganolmayotgandir-da balki. Gap katta yigitlar u kelinchaymisanga yangi joyga o'rgana olmaydi. Ular ertaga armiyaga borsa qanaqa o'rganadi? Erkak kishi ham shunaqa bo'ladi. Ular arendachi bo'lsa, ulardan oldingilarda ham shunaqa bo'lgan bo'lsa, demak, ikkita bola aybsiz. Ular hech narsa qilmagan. Chunki arendatorda ulardan oldin ham odam turgan bu yerda. Boriydi birinchidan ko'rmasdan bor. Yo, endi eshitib turing. Qizuv bo'lyapti-da. Qizuv bo'lyapti-da. Birinchi kelganlar ham bir oyda ketib qoldi deyaptilar. Bular ham ketyapti mana. Shunda u uyni kim o'ldirgan? Mamaki o'ldirmagandirlar. Bulardan oldingi yana kelinlarni o'ldirib qo'ydilarmi, pomidor kandib. Opaning ziynatlar ichida boshqacha deylar. Chiqib ketishyapti. 1 haftalik pullarimni olib qoldim. Qolganini qaytarib berdim. Nima qilaman dedim, birovni norozi qilib. Boshqa odam toparmiz. Kimni topamiz hozir? Stop music opa. E'lon. Ada, oyi. Qizim. Xolamning Mana Sezdingizmi? Stol tagidan chiqqanday bo'ldi. O'z boshqa joydan chiqdi boradi desa. Qizim. xolamning qizlari o'qishga kelishmoqchi edi. Ular bilan gaplashib ko'rasizlarmi? Xolayni qizlari? Aytgan bo'lsam 2-3 ta dugonasi bilan birga tursin. Qaytaga uyga qizlar yaxshi qaraydi. To'g'ri. Ertaga telefon qilib gaplashib. Qani yuringlar qizlar. Uyimiz mana shu uyni orqa tarafidan kiramiz, xo'p? Nechinchi etaj? 2-chi. Endi zali keldilar. Endi jim bazmiga chidab turishimga to'g'ri kelar ekanda, ha? Jim bazm, shayton bazm. Biz aytamiz, diskoteka shayton bazm deymiz, shunaqa. Dorixonadan borib, tinchlantiruvchi dori olib icharkanman shakal. Yo, sani gapirishing qo'rqinchli uka. Nima 4 ta odam gapiryapti ichingda? Eshiting? Bu odam Kim gapiradi? Ichingizda qanaqa gapiradi? Davom eting. Qising. kim biladi? Shuni yumshoqroq aytdim men. Kimlar? Akana? Qizlar e'tibor bermaymiz. Qani Odam ko'rdinglarmi sizlar shu yerda? Menga ko'rinmadi, sizlar opa ko'ryapsizlar. Uydali. Takoy bo'ladi. Opa shunaqa sizlar. mana bu mehmonxonamiz.
Yoqdimi qizlar? ID'sdan o'tdi-da. Nima bo'ladi? Shahlo, sen meni jiyanimsan. Ko'chaga chiqayotganinglarda eshikni har doim yopib yuringlar. Tushundingmi? Boshidagi ana ikkita aktyor skip bo'lib ketdimi hozir? Ha? Skip bo'ldi. Ikkala seriyaga ham gonorar olganmikan ular? Birinchi qismda boshqa avlod bo'lgan mamchi, boshqa oila bo'lgan. Qanaqadir yosh oila kelib yashagan. Keling, Wi-Fi bormidi? Konditsionerchi. To'g'rimi? Kerak-ku. Ana, konditsioner bor. Nima konditsionerga bundoq qarashyapti nima bu? Nima to'sib turibdi konditsionerga? Jim turing. Yo'q, diskoteka bo'ladi. Diskoteka qarsak bilan tepada qiling. Nima bo'lmaydimi? Bu tepada qiling, o'sha odamlar tomon degani qo'llari. Voy, maraz o'tkazib o'rganingizni qarang shu joyini. Yo'q, 15 minut badak o'tirgan, pultda o'ynadi. Nima qiling? Voy, kestashiningda. Qiziq hazili. Mana o'tiraverman, mana qiling. Pultda o'ynab o'tirganlar, pultda o'ynab o'tirganlar. Qani, mana bunaqa pultda og'a. Ha, shunaqa qilib o'tirganlar. Maraz. Hammasi qo'limga yozibdi, bor. Voy, degan kim eshitding? Voy. Nima bo'ldi? Qizlar eshik tagida yotgan ekan, devorga suyanib. Qizlar desak, qara. Qizlar 1 2 3 o'rnidan turish ko'rmaydi. Bilmayman. Uyda qanaqadir odam yuribdi. Hech kim yo'q uyda. Husnida, qara, biz yangi uyga ko'chib kelganmiz. Bir o'zim yashamayman deb o'ylasam. Yangi uyda boshda o'rgan vaguncha shunaqa ishlar bo'lib turishi mumkin. Undan ko'ra 100 dan 1 gacha sanab uxlagin, tez uxlab qolasan. Buni ustiga yoningdagi xonada o'tirib. 100 gacha emasmi? Nima tezkor sanash kerak? Birdan 100 gacha. Qiyroq bo'lsa, miya tezroq chalkashib uxlab qoladi. Chalkashingiz azabingiz buziladi. Men tasavvur qiling, 34 32 devordingiz deb 33 ketgani uchun o'zi asabiylashasiz-da. Iloji boricha operativkan emas, video kartani ishlatish kerak. Ana qo'y o'tishi bor-ku. Ya, shuning uchun osonroq bo'lish kerak-da. 1 2 3 bu refleksda sanovrasiz, uyqusirab ham sanasa bo'ladi-da unaqada. Oldinga qarab. Sizda shunda emasmi? Va shuning uchun oldinga sanasangiz zerkali bo'ladi. Nimada allaga odam uxlab qoladi. Hojiboy zo'r tushuntirgan. Audio yo'q bo'lgani uchun, zerkali bo'lgani uchun odam uxlab qoladi. Tushunasizmi? ASMRlar nimaga uxlatadi? Men ko'rdim, deb baland bo'lmagani uchun, zerkali ovoz bo'lgani uchun. Bitta narsani ko'rish kerak-da, o'shanga aloqasi bo'lmagan ikkinchi narsani ko'rish kerak. Unga aloqasi bo'lmagan uchinchi narsani ko'rish kerak. Tom, gullar, suv sepish. Oy, uxlamayman aka. O'zi bugun uxlamayman bu gapdan. Qo'rqma. Yur ketdik. Nimadir bo'lsa chaqirgin. Qanaqa? Qo'rqma. O'zingni bos. Gilam qanot saytlayman. Hozir o'tirib, oshxona emas, Sumkamga kim tegdi? Qatga qo'yuvding o'zi? Kecha ko'rding, shu xonada dars qildim. Stol ustida qolgandi. Цементный завод. Я. Погрузка угля. Я. Уборка конюшен. Я. Кроме того. Я. Да подождите вы, гражданин. Qizlar, kecha uydan har xil tovushlar eshitilgandi kechqurun. Aytdingiz? Sizlarga aytishga qo'rqqandim. Aytdi-yu kimdir yuribdi deb. Ko'zimga narsalar ko'rindi dedi kechqurun. Balki uyimizga o'g'ri kirgandir. Oshxonani qaraylik unda. Yur, yuringlar. Oshxonada o'tirgan o'g'ri. To'xta. Yur. Ey, nimaga qo'rqasanlar? Operator bor ekan biz. Nima o'tirdi? Joyida hamma narsa. Vohma qilasan-a? Shamolchi. Nimaga qo'rqasanlar? Deraza ko'r. Kim? Chol. Shunda chol uyimizga o'g'irlikka tushganmi? Logika zo'r ayolida derazani ochib, birinchi kim ko'rsa, "Bani o'g'ri." Unaqa emasdir. Nimaga unda bizni doim poylab o'tiribdi? Qizlar, bu uydan ketaylik. Qayoqqa ketasan? Nima bitta joyga kuchimiz yetmaydimi? 3 kishimiz-ku. Chaqir deyapman. Nima? Cholga 3 kishini kuchi yetmaydimi? Chaqir deyapti. Bitta joyga dedimi, cholga dedimi? Bitta cholga dedi. Anaqa ham bor demak. Qizlardan zo'rlanib o'lgan cholning arvohi. Arvohlar topishdi dek. Nima bitta joyga kuchimiz yetmaydimi? 3 kishimiz-ku. Yetmay qolsa-chi? Yetadi. Xo'p. Unda sumkam qani? Kim tegdi sumkamga? Ana sumkang.
yo'q edi-ku. Ana, qara. Maya qara, men sizlarga hozir shalaba qilmoqchiman. Nimaga qimirladi? Yo'q, qimirlagani mayli-ku-ya. Nimaga ani o'rtada qo'shayotgan kadrlarga qat'iy bir rang bermagansizlar? Uni sizlarga bez rang sotishgan. Rang bo'yanglar o'zinglarning seriallarga qarab turib. Bez rang. Voy, mana. Uy to'zib ketgan uy. Qizlar, uyimiz bunaqa emasdi-ku. Kim bunaqa qildi? Kim? Mashq qilyaptimi? Demak, chollar aybi yo'qmi? Anda. Cholni men kuzatyapti derazadan. Shu o'ldirganda. Gugugak. Jon qiz, arvoh qiz. Bu ham qiz bola-ku. Rahming kelsin. Yo, men rahming kelsin. O'zi shu yerda yashaganda menimcha chol o'ldirib qo'ygan buni. Menimcha o'ylayapman. Menda bu qiz nimaga bu qizlardan alamayapti? Ro'yobga arvoh bo'lgandagi qizni ham o'ziga chiqarib, arvoh bo'lgandagi qoladimi? Ko'ziga ko'ringandan qasos oladimi? Ko'rgansiz bu? Opa? Opajon, qayerlarda yuribsiz? What the Oyim bilan adam. Sizni izlamagan joy qolmadi. What the Qayerda dedingiz opajon? Yuring opajon. Men o'qimayman, kerak emas. Yuring birga ketaylik. Iltimos opajon, yuring. Opajon. Lekin birovlar taomlar ssenariy yaxshi yozilgan. Yaxshi yozilgan ekan, lekin yomonroq syomka qilingan xolos. Ha, yomon o'zi bizda ssenariyga yetadigani yo'q. Yotoni yana. Endi anaqa ana teleport kuchlarini shunaqa behuda joylarga ishlatishadi. Xonadan yurib chiqib ketdi-yu, nimaga masjidga kelganda men bu yerga teleport qildi. Kuchini behuda ketkizib, tushunasizmi? Arvohlar biz kinodagi arvohlar noto'g'ri joyda ishlatadi. Men iskilikka qidirdim, o'xshamadi. Yo'q, noto'g'ri bilindi-yu, eshikda. Ko'rmadingiz? Mana dot, o'ligim masjidda dot. Omshat yo'q deydi, qandil ostiga qo'ygan salmani dedi. Opasi? Opam tushimga kirdi. Yoki ularni ko'p o'ylaganim uchun shunday bo'ldi. Balkim. Yaxshi ketyapti. Magic City kadri. Magic City kadriga nima bor? Magic City kadriga nima bor? Detektiv boshlandi-da, investigation-da bu. Yo'q, shaharni atmosfera bermoqchi bo'lishgan. O'zi dron kadr, men qaranglar, o'zi shahar nimaga ko'rsatiladi? Men shu shaharda o'sha voqea bo'lyapti degan ma'noda shaharni bir burchagida bo'lyapti deganda. Ha, kamera yangi yosh kerak. Abdullajon. Abdullajonni. Toli. Gugu kaka zo'rashab ko'ryapsiz. Chiqib keladi Gugu kaka. Falgadan yasalgan uchoni. Gugu kaka. O'zi Ronaldoning ovozi bilasiz. Qanday ovozi? Ronaldo AI'da qilishganda 5 yil ichida chaqaloqning kiyimida o'tirgan bo'ladi. Gugu kaka. Gugu kaka ko'rmaganmisiz? Voy, ammo qo'rqinchli videolar lekin. Gugu kaka. Shikolatani falgasidan o'rgimchak yasaganda kallasiga xuddi o'sha falgadagi qorboboni kallasini qo'yib qo'ygandi. Biror narsamda o'sha emas yugurib kelib Gugu kaka. Aytolmayman mana kinolarda nimaga o'sha shahar ko'rinishlar beriladi? Shaharni boshqa chekkasida bo'layotgan voqea. Mana bitta joyda masjidda kadrda, bundan keyin bitta shahar kadrda, boshqa joy. O'sha yerdagi voqeaga kirib ketadi. Yoki kech tushgani. O'shanaqa ishlatadi. Misol uchun oshxonani tayyorlab qilasiz. Mana misol uchun sahrodagi birorta kadrdan shahar kadriga o'tish uchun bitta shahar krupniy ko'rsatib oladi-da. Birdaniga krupniy kadrda siz turibsiz-da, mandaqada, alohida sizni ko'rsatib orqa fonish sahroda, keyingi kadrda bitta boshqa odam orqasi zdaniya bo'lmasligi uchun bitta krupniy bo'ldi, endi shaharga o'tdi degandagi ko'rsatib oladi-da. Ha bizda Magic City'ning arkasi, ma'mi nima? O'zbekistonda bo'lyapti demoqchi. Если что, rostdan ham rejissyorlarga bitta maslahat bera olamiz. Uyda har qanaqa dumaloq shakldagi narsa vaqtda aks ettira oladi. Bu aylanib turadigan anaqa ventilyator bo'ladimi yoki shunchaki soatda o'zini ham 3 sekund
vaqt o'tgani yoki soat time lapse'ga olinglar. Shunchaki qozonni mundoq qilib dumaloq qilib aylantirib qo'ysanglar ham vaqt o'rniga odamda assotsiatsiya ketadi. Tushunki o'zini. Da. Bu именно anaqada bu kinematografichniy shunaqa detal hisoblanadi. Mana shu yo'q. Tezroq bo'l. Ajilla. Assalomu alaykum. Tunda kamroq yo'llaring, qon bosimim bor. Shu liftdan Duda ham jonga tegdi. Yur, zinadan tushamiz. Ketyapsan. Nimaga ishlamayapti o'zi lift? Qarab qolasiz liftga. Yo'q, opasi tushida ko'rsatdi bitta nuqtani-da. Mani tushimga agar biror kishi kirib, o'lgan qarindoshim kirib bitta joy ko'rsatsa, borib ko'raman-da, qiziqib. Qoshiq bilan qo'laysizmi? Ha, vilka bilanmi, qoshiq bilanmi, to'nog'ich bilanmi qo'layman-da. Подписчик yozsak, Instagram. Ha, подписчик har bitta подписчик bittadan olaman. Tanga bilan ham qo'zg'alashyapti hozir. Ha, endi bo'lim ham yaxshiroq, tabiatga chiqdik degan. Qo'yalib turang. O'zingiznikida. Yana ichkari. Bog'da gaplashib yuradi, hozir bo'ladi san. Ronaldo o'tirgan. Oshxonada kimdir bor. Mana yarim metr. Pichoq bilan vilka qilich tushayotgan bo'lsa, o'zi bilan o'zi. Yarim metr narida oshxona. Och. Hozir qani? Mana bu ayiq reaksiyasi qiziqroq bo'pti. Ayu yaxshiroq o'ynayapti. Yugur! Sen bu yerdan nima qolsan? Sizlarga ovqat tayyorlayotgan edim. What? Sen bu yerdan nima qolsan? Sizlarga ovqat tayyorlayotgan edim. Yosh qiz ekan-ku. Voy. Yo'q, to'g'ri endi kiryapti. Shans bor edi, yana bitta qaytarib ber deyishga-da. Da, afsuski bizlarnikida bo'lmaydi. Chunki lentaga olamiz. Yo'q, lentaga olamiz. Arzon olganmiz. Ha, lentaga olamiz-da videoni. Qimmat dubl qilish. Xolam yetib qo'ymabdilar deb biroq kelishinglar. Ha, unda har kuni tozalab ketayotganim sensan, to'g'rimi? Yo'q, birinchi marta ekanman. Yo'q, tozalab qo'yayotgan o'zi vashi kayfu. Ana er aytadi, xotiniga xotin yurgan zo'r narsa ko'rsataman. Mana stakan ko'rasam, iflos deydi. Masjidga qo'yib ketaman, har kun ertalab kelaman, toza bo'ladi deydi xotin. Xotin yurib qo'yadi. Жена, смотри, там котлетки, там нету котлет. Вот именно! Maza qilganman. Voy. Turkiyada bitta ayol video olayotganda orqada ovqatlar o'tirgan bo'ladi. Qaranglar, video olayotgan. Aych video har safar yo'limdan chiqsa qattiq kulaman-da. Hech gapirgan bo'ladimi ayol bir nima? Ayol video kamera qo'yib gapirib o'tirganda bundoq qiladi-da. Birat orqada ovqatlar o'tirgan, ko'zlari tushib qoladi. Bari ko'rsatib deb. Mashina qo'ydiradi. O'sha reaksiyalari yoqadi. Yuring, opajon, iltimos. Shkaf ichida yotgan bo'lsalar shunchalik. Buqlanadi. Paketga o'rab kelib tiqib tashlagan bo'ladi. Kitobdi. Singlim, tinchlik bormi bu yerda desa? Bu arvohliku qanaqa jismonan tegina oldi. Tegmadi. Mana arvoh. Ba'zida ertalab uyg'onib, agar yana qaramasalar olib ket. Продолжение bo'lishi uchun yo'l bo'lib qoldi. Bo'g'zim tugab qoladi shu joyda. Oppa. Ne uzun topishibdi ertasiga. Ha, buni opasi bir paytlar demak yo'qolgan. Bu uyga kelganini bilmaydi menimcha. Tushunyapsizmi? Ha. Bu uyda turgan. Hozir kelganini. Menimcha men taxmin qilyapman. Bu aka kimgadir ijaraga berganlar. Bu aka. Eshitib turing. Kimgadir ijaraga berganlar, u opani tutib kelib bu yerda zo'rlashgan. Bu aka kimgadir ijaraga berganlar bu uyni. Ular bularni qarindoshligini bilmasdan bitta ayol olib kelib zo'rlab o'ldirishgan shu yerda. U opani. Tushundingiz-a? Xo'p. Endi o'sha joyga singillari ijaraga keldi. Da. Shunaqa bo'ladi-ku o'zi. Shunaqa aylanadi. Chunki uzukush ham shokka tushyapti. O'tirma qol. Agar u qiz bir paytlar turgan bo'lsa, tabiiy uzuq qolib ketgandir deyshadi-da. O'zi qanaqa qilib kirib qolib ketgan o'zi. Ha, hozir. Doda chiqqanda. Endi yurib kelib taqillatdi. Oldinroq kim taqillatdi? Oldinroq kim taqillatdi? Anaqa video olishgan bo'lgan. Ana shu biz anaqa ish qilamiz, mana hozir kelyapti. Hozir. Men yana haligi ijarachilar masalasida kelgandim, qo'shni.
Aka siz anchadan beri mana shu uyda turasizmi? Pauza qildi, suv boradi deb o'yladim. Unga anchadan beri shunaqa qilib Bu yerda nimadir bo'lmaganmi o'zi? Nimani gapirayotganingizni anglamadim-u. Ko'p yillardan beri uy qo'lma-qo'l bo'lib kelgan. Ijarachilar keldi deguncha meni tinchim, halovatim yo'qoladi. Nimaga? Tuni bilan sakrashadimi, g'ijir-g'ijir u yoqdan bu yoqqa yurishadimi, suv toshirishadimi, g'alati qo'shiqlar Hozir ham shunday bo'lyaptimi? Mana shu paytgacha 3 marta odam almashtirdingiz. Uchalasida ham mana shu ahvol g'ijir-g'ijir u yoqqa Birinchi yerda kim bo'lgan? O'sha Shu bir oy turgan. Ha, bo'ldi. yurishadi. Yillardan beri dedim. Demak, bu biratam yaqinda sotib olib ijaraga qo'yishni boshlaganlar-da. Shu birinchida nimadir gap bor. G'alati qo'shiqlar eshitishadi, suv toshirishadi. Tushundim aka. Shunga bo'lsangiz rahmat. Hozir. Yangi personaj, yangi RFC. Husniya? Ha, shu yerda. Kim bo'lasiz? Men oyisimi? Qizim, yaxshimisan? Xurshidani ustiga 10 yil oldin Xurshidani qo'li tegdi-ku. Qizim, bu qandoq qilib seni qo'lingga tushdi? 10 yil oldin bo'lsa. Alo, assalomu alaykum. Qisqa yo'l yetib qo'yadi. Ichki ishlar idorasimi? Uchastka o'tirgan bo'ladi, fayl ko'tarib. Ha, qotilni qidiramiz endi. Shu yerda bo'lganiga o'sha jinoyat. Rahmat sizlarga. Bu yopiladi. O'zini boshiga balo orttirdi-yu bu. Yo'q, bu uy sotib olganlar bo'ladi yaqinda. 10 yil avval Xurshida Usmonova bilan birga o'qishga hujjat topshirgani kelgansizlar. U qizni ko'ringiz bo'lganmi? Tamam. Qotil qanday topishdi? Nimalar deyapsiz? Shuni tushunmayapman. U meni sinfdoshim bo'lgan. Bular faqat eski hujjat topshirgani kelganmiz, xolos. Bir kunda kelgansiz. Birga hujjat topshirgansiz. U to'satdan yo'qolib qolgan. Nima o'sha paytda qilishmagan? To'satdan yo'qolib qolganda qidiruvga beradi. Oxirgi marta qayerga keldi, kim bilan keldi? O'sha paytda qiladi-yu. Maylik hozir ochib beradi shu narsa. Yo'q, o'sha paytda qilgan-u, o'sha paytda mana shu biratni olib kelib so'roq qilsa bo'lardi-yu. U meni sinfdoshim bo'lgan. Eski hujjat topshirgani kelganmiz, xolos. Bir kunda kelgansiz. Birga hujjat topshirgansiz. Keyin u to'satdan yo'qolib qolgan. Siz esa uyga qaytib ketaverdingiz. Uni biroz kutdim, kelmadi. Yo'ldan qolib ketmay deb ketaverdim. O'lay agar uni ko'rmadim. O'shanda ham tergovchilarga aytganman. Hozir ham aytaman. Qayerga g'oyib bo'lganini men bilmayman. 10 yil oldingi ko'rsatmangizni ko'rib chiqdim. Tergovni chalg'itishga urinmang. Sodiq. Hujjatlarni topshirish bilan kunimiz o'tib ketdi. Avtobus qatnovi ham to'xtadi. Endi uzoq qarindoshimiznikiga borsam kerak. Boshqa ilojim ham yo'q. Qayerda turishadi ular? Qibrayda. Juda ham uzoq-ku. Undan ko'ra yur, bu tomonda meni qarindoshim uyi bor. O'sha yerda qovurasan. Hoziroma eri yo'q, ikkita qizi bor. Ertalab vaqtliroq avtobusda qaytamiz, vokzalga ham yaqin. Qo'ysang-chi, Sodiq. Men ularni tanimasam. Sen ularni tanishing shart emas. Muhim men taniyman-ku, bo'ldi. Qiz bola boshim bilan seni qarindoshingnikiga kirib boramizmi? Sen xavotir olma, ular meni qiyomatli qarindoshlarim. Uni ustiga ularni sen taniysan. Men ularni tanimasam. Muhim men taniyman-ku, bo'ldi. Sen taniysan. Bo'ldi, o'ylanma, yur. Ketdik, yur. Raziyasiga ko'ramiz hozir. Birinchini ko'rish kerak edi. Kirib. Qo'lingdagilarni menga ber. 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 Agar 10 yil oldin ham bu uy eski bo'lgan bo'lsa, oshxonasi. Shu binolar. Ha, o'sha binolar bo'lsa, agar what the Dashi mana bu joyda turibdi, aka. Mana bu joyda turibdi. Iltimos, mana bu narsa bilan. Detalga e'tibor beringlar. Mana bu osilib qolgan aboy, hali ham osilib qolgan. Shu. Yo'q, osilib qolgan aboy. Uni olishmaganini sababi mana 10 yildan beri turibdi-yu. Bu уже достопримечательность-da. Nechta odam kirib ketganini ko'rsatish kerak-yu. Nechta odam kirib ketdi deyilyapti. 10 yil ichida bir marta ham to'g'rilamabdi shu. Bu yerda. Oshxonada zo'r-ya. Hech kim yo'q. Sen bormi? Hech kim bilganingizni qarang. Hech kim bo'lmasligi o'zi aniq edi. Tort qo'lingni. O'lib qoldim bitta tasakkiga. Ya bitta tasakki o'lib qolgan bo'lsa bu. Ustim ko'rildi-ku. Urilgan. Voy. Qanchalik urildi ustiga? Endi to'xtatdi. Odam
boshasiga tegdingiz. Odam emas. Hayvonman deng. Qizli vannaga olib borib nima qildingiz? O'sha yerda yotgan polosga o'rab ko'chaga olib chiqdim. Haligi bola o'sha ekan. Qayerga ko'mdingiz? Zavodni tashlandiq maydoni bor ekan. Hech kim yo'qligidan foydalanib. Nima tanavorlar? Hozir biroz qo'rqitsa, tupiga tiqib qo'ydi. Sizlarni qamab qo'yamiz deb qo'rqitdi. Qamab qo'yamiz emas. Siz tergov chaqirishga harakat qilmayman. Olamga javob bering desa, o'zi bo'lib ketdi. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, hozir aytaman. Men o'ldirganman dedilar-da. Nima? Sal jo'stkroq qilish kerak edi. Inkor etib bo'lmaydigan faktni oldiga qo'yish kerak edi. Tapdi, mana o'sha saniku deyish kerak edi. Men bu galistonni mana bunaqa taqadigan saniku, tipa shunaqa detal bo'lib qolish kerak edi-da. Uzuq qizniki emas, yigitni nimasidir qolib ketgan bo'lish kerak edi. Qanaqa top bo'lishni bilmayman, tushunmayman. Ko'milgan joyini aniq bilasizmi? Ha, 1-2 marta o'tganimda uzoqdan qarab o'tib ketganman. O'sha qotil joyiga qaytadi, bilasizmi o'zi? Qotil jinoyat joyiga qaytadi, обязательно. Nimaga? Detektivlarda shunaqa fikr bor. Endi aniq nimaga asoslanganligini bilmayman-u, tortadi. Qo'rquv bo'ladi, lekin tortadi. Hech kimni topolmadimikin? Nima gap ekan o'tdi? Nima bo'lib ketdi ekan u joy borib ko'radi. Tipa agar qo'rqadi o'zidan shunaqa deydi. Nimandir qolib ketmaganmikin degan qo'rquv o'tadi. Ham bilib qolsa yaxshi-da, ana demak ketimni tushadi deydi. Ha, agar odam to'planib o'tda nimadirlar bo'layotgan bo'lsa, kavlalayotgan bo'lsa, bu harakatini ko'radi-da. Shuning uchun shunaqa gap bor, qotillik qilgan joyga aniq keladi degan gap bor-da. Qizni uydagilari sizdan so'rashganda nima deb javob berdingiz? Hujjatlarni topshirganimizdan keyin qarindoshimnikiga boraman deb ketib qolgan dedim. Uzuk qanday qilib polning ostida qolib ketdi? Uy ta'mirlanish kerak edi. Menimcha ustalar uzukni ustidan ta'mirlab ketishgan. Shuni tagida qolib ketgan bo'lsa kerak. Meni qiziqtirayotgan bir holat bor. Uyning kaliti qanday qilib sizni qo'lingizga tushib qoldi? O'sha kuni uyga qaytmasligim aniq edi. Uy-joy bozoriga borib, bir kunga ijaraga boshqa joydan uy olgandim. Mana bu uzuk sizga hech narsani eslatmayapti. Hozir uzuq haqida gaplashishdi-ku. Uzuq qatdan o'tga kelib qoldi, poli tagiga didilar-yu. Qilib eng asosiy detallar bunaqa. Endi oxirida birinchidan paket ichida bo'ladi, birinchidan. Ikkinchidan muhrlanadi, o'zi sraz topildi, muhrlanadi. Uchinchidan qanaqa qilib uzuq haqida gaplashib, endi bu uzuq sizga nimadir eslatmayaptimi? Burat beralla hozir. Qanaqa musor-ku. Ko'zi bilan berib bo'ldi уже. Musor. Mana bu uzuk sizga hech narsani eslatmayaptimi? Bo'yi o'zi aytdi. Uzuq qatdan polosiga kirib qolgansa, ustalar keladigan o'sha yerda qolib ketgandir-da. Demak, uzuq haqida bu odam bilishini bilib bo'ldi bu odam. Prosta shu joyini araştirish kerak. Bo'lmasa, qanaqa uzuq deyish kerak edi. Uzuq poltigida qatdan qolib ketsa, qanaqa uzuq haqida gapiryapsiz, men bilmayman bo'lish kerak edi. Bu uzuqni ko'rganda emas, ana o'likni topib olishganning o'zida shokka tushish kerak. Uzuqda tushyapti shuni. Yaxshilab qarang, tanirsiz. Xurshida, meni kechir. Xurshida, meni kechir. Shaytonning gapiga kirdim. Atayin qilmadim. Unday bo'lishini xohlamagan edim. Paydo bo'ldi kechir. Bu ishim qachonlardir ochilishini bilardim. Shuncha yil o'zimni soyamdan ham qo'rqib yashadim. Hirsimni qoldiraman deb hayvonning ishini qildim. Kechir. O'zimni hech qilib. Keyingi safar ikkala o'yini ham. Jon kechira olmayman. Hech bo'lmasa sen kechir. Meni kechir Xurshida, kechir. Yana o'sha kadr. Yana o'sha ko'p. Yana Matiz hali ham qayta olmayapti mana. Men hali ham qayta olmayapti. O'sha kuni qotil qizni qayerga ko'mganini ko'rsatdi. Bizni kadrda ko'rsatila olmaydi. Budjetga yetmaydi. Qizni suyaklari yig'ilib qabristonga dafn ettirildi. U qotilni uzoq muddatga qamaydigan bo'lishdi, menimcha. Qanchaga? U bexosiyat uyga bora olmayman dadasi. Oyog'im tortmaydi. Kimdir bor. Uyni sotamiz. O'zi yemagan oshni boshqaga yediradi, shu bizga. Mahalla kattalarini yig'ib. Yo, mana qizni jasadi olib, eshitinglar, qizni jasadi olib ko'milgandan keyin odatda asarlarga, kinolarga suyanadigan bo'lsa, ruh tinchlanadi. To'g'rimi? Qizni o'sha ko'milgan joydan olib, qabr qilib, ko'mib, yodgorlik o'rnatib, haykal qo'yib, rasm chizib, xullas nimadir qilib qo'yasiz, ruhi shod bo'ladi. Bexosiyat shodi, ruh bo'ladi, ruhi shoh bo'ladi. Ruhi ketdi. Xullas, keyin uyga kirib, jonli so'yib, qon chiqarib olasiz, ehson qilib olasiz, holvay tarqatib olasiz. To'g'ri? Ha?
dam soldirib olasiz yoki bo'ldi, yaxshi bo'lib ketadi. На самом деле Sotish kerak emas. Yo'q. Kimgadir. На самом деле o'zi ruh yo'q-da. Yo'q, na samom deyli ruh yo'q. Arvoh ruh bo'lmaydi. Doim aytaman. Jin bo'ladi. Faqat jin bo'ladi. Ha. Mani o'tiribdi-ku. Nima haqida gapirib o'tiribmiz? Ya, asam buzilgan. Net keldi menga, mana o'tiribdi-ku desa. Kinolarda ham xohlardimki, agar men qachondir shunaqa mis kino olmoqchi bo'lsam o'zim jinlarga yoki boshqa narsalarga taqardim. Arvohga emas, arvoh o'zi qiladigan ish u yoqda yetarli-da. O'zini missiyalari bor boshqa. Men ham o'lib ketganman, ishonmanglar, ro'paraga turdim. Guguga. Tilovat o'qitiramiz. Ana endi Keyin sotuvga qo'yamiz. Og'iz oching. Yana shunaqa narsalar qaytarilsa-chi. Ay yo'q endi. Bir kunliga bermaydi. Boshqa qaytarilmaydi. Oilaga beringlar. Eng asosiysi marhumani ruhi tinchlandi. Endi bu yo'lga hech kimni bezovta qilmaydi. Bunga ishonchim komil. O'zi bunaqa kadrga o'xshamagan kadrlar ketadi, backstage'lar ketadi, bu yoqda titr chiqadi. Bizda kinoni og'ir ketaveradi, vaqtdan uchun titr oldinroq boshlanadi. Tasavvur qilasizmi, Inception'da Dikaprio kelib mana aylantirayotgan joyda titr chiqishni boshlasa, tasavvur qiling. Yoki aeroportda hamda uyga ketayotganda o'sha titr chiqib kichkina bo'lib yoqqa o'tib qolsa. Yoki Interstellar'da qizi bilan kirib xayrlashadi-yu, kasalxonada yotganda. Qari bo'lib qolgan bo'ladi. O'sha joyda titr chiqib kichkina bo'lib qolsa. Oxirida anaqa bo'ladi. To'y kadri bo'ladi. Analiz qildingizlar, uni palets bilan. Jonliqni harakatini qilay. O'zingiz jonli effekt Ya, arvoh tilmoqyapti. Yulduz, yaxshimisan? Hozirgi uylaringizga yaqin joydan arzon uy chiqib qoldi. Foydasini 2 yilda chiqarib olasan. Borib ko'rasanmi? Reklama kelsa falonchi qurilish kompaniyasiniki. Biz bu ishni qilmaydigan bo'ldik. Ha, uyolib kiradi. Nega? Suv tekinga chiqib turibdi-ku. Xohlasang qarz ham beraman. Asila, hozir kayfiyatim yo'q. Keyin gaplashsak bo'ladimi? Mayli, o'zing bilasan. Zaversheniya-ku. Kino yo'q. Katarsis degan narsa bor, baribir. Siz oxirida o'sha sujetni qolishingiz kerak. Sujetdan keyin katarsis holat bo'lib, qalbingiz yumshab, siz fikrlaringiz o'zgarishi kerak. Holatingiz. Mana endi qarang, yana kattalashib oldi. Ale, nima bu? Endi sizlarga bitta narsa o'qib beraman. Davay. Nimaga novellalar ko'pligini? Iqrori bilasizsa, necha mingdir soniga kelgan o'sha. Yaqinda 900-nechinsidir ko'raverdim. Iqror. Ko'rdingizmi? Ya, YouTube'da nomiga ko'zim tushib qoldi. Ko'rdim deganim o'sha ma'noda. Men iqror ko'rib o'tiraman, ha, jinnima. O'tgan safar ko'rdinglar-ku. Va Milliy TVniki anonsi yo'limdan chiqib qoldi-da. Kechqurun 1dan boshlanyapti. Ketma-ketga qarang. Kechasi 1da g'aroyib ayol, bu o'sha xorij filmi, ana DCniki. To'g'ri 18 da saharlik payti otalar so'zi telenovella. Keyin tongi duo, saharlik vaqti, keyin 5:23 da iqror telenovella. Keyin 6:50 da shirchoy ko'rsatuvi, keyin 8 da otalar so'zi telenovella. Keyin soat 9:00 da iqror, yana telenovella, soat 10:00 da charxpalak telenovella. 11:05 da 5 kunlik dunyo mini serial, 12:00 da Firibgar ota va o'g'il hind kinosi, 15:05 da burjlar, уже ket 15:35 da turk seriali bor, 16:55 da yana iqror telenovellasi, 17:50 da Ramazon duosi. Keyin orqasidan 18:10 da charxpalak telenovellasi. 19:05 da 5 kunlik dunyo mini serial, 20:00 da dushman keli mini serial, 21:00 da millar informatsion dasturi, millar ham bilasiz qanaqaligini. Yig'lagan yurak degan milliy serial, kechqurun eltuvchi degan kino, qora qoplon yana kino. Bo'l, kechasi zo'r kinolar. Kun bo'yi novella tushunasizmi? Nechta novella bir kun. Nima uchun bunaqa darajada ko'p novella? Talab bor, uyda o'tiradiganlar ko'radi. Ayollar ko'rib o'tiradi. Lekin formatlari boshqa-boshqa, charxfalaklarni bilasiz. Ha, bilaman, charxfalak boshqa, dunyoning ishi. Lekin aslida maqsad baribir telenovellani maqsadi ibrat. Biz televizorga chiqsa bo'lmaydimi? Bo'ladi. Soqollarimizni olishimiz kerak. Da. Birinchi o'rinda soqol olamiz. Balkim stoyitdir. Soqol olish kam. Nima qilamiz televizorda? Aytamiz. Nima deymiz? Mash peredachamizni olib chiqamiz o'sha odam. Reaktorimi? Balkim ko'rib. Tasavvur qilingda, obedda novella beryapti-da. Qarashga hali imkon bor. Tasavvur qilingda, obedda novella beryapti-da. Soat 2 da o'sha novellaga biz reaksiyamiz ketyapti. To'xtamasdan reaksiya beramiz. Men jinni bo'lmadim, yoki unaqa hali. Yo, nimaga qutqaramiz-ku?
Kimni? Hammani. Hozir tomoshabinlarni qutqaringlar, xayrlashinglar. Qarang, hozirgi yosh avlod meni YouTube'da ko'rib, shuni o'rganishsa, katta bo'lib oila qursa, oila davrasida mana shunaqa narsa ko'rmaydigan bo'lib ulg'ayishadi o'zi. Ishoning, biz yosh avlodni tarbiyalayapmiz. Hozir kattalarni qaytarish qiyin. Bilasizmi, mana kattalar irim-sirim qilganda ular qilmay yomon bo'ladi desangiz, biz ota-onalarimiz qilib kelgan deyshadi-yu, lekin yosh bolaga tushuntirsangiz tushunadi, hali yoshda-yu. Mana katta pokoleniyalar davri tugaydi-yu. Mana kattalar. Kelajakka biz investitsiya qilyapmiz-da. To'g'rimi o'rtoqlar? Ular onlayn bo'lib ketadi hammasi. Men ko'rolmayman, sizlar ko'rasiz. Men xuzochi uyimdagi televizorda hech qachon telekanal yonmaydi. Chunki faqat shuna televizor yoqdimi? YouTube. Faqat futbol ko'ramiz. Telekanaldan. Futbol yoki YouTube'da. Hozir smart bo'lmasa televizor qiziq emas-da, ko'p yoshlarga. Ko'p balisida yotdim, smart emas ekanda. Kanallarni aylantiryapman. Madaniyat, ma'rifat, mahalla, mashinalarda faqat ikkita qari chiqib gapirib o'tiribdi. Xafa bo'lmaydi. Mahallada mavzular zerikadi. Mahallada kinoda kech payt zo'r kinolar beradi. Faqat futbol ko'rdim, futbol TV ko'rdim. Zo'r ligalar bor ekan. Yaxshi, Italiyada zo'r bo'lar ekan futbol. Kishi maza qildi. Kambeklari zo'r bo'lar ekanda. Golga boy bo'lar ekan o'yinlar. Maza qildi. Faqat Chempionlar Ligasini ko'ryapman. Ballin. Bo'lasiz, o'rtoqlar, ko'rdinglar. Biz ko'rganimizni umid qilamanki yoqdi. Novella emas, bizning reaksiyamiz. Novella hech kimga yoqmagan. To'g'ri bo'lar ekan. Ha? Men yutsam bo'lar ekan. Nima qilsam? Nima plan bor? Dondonziki edi. Nima ko'rsatardingiz? Qancha boshqa narsa ko'rardi-da. O'rtoqlar, bizlarni qutqarib qolay dedim bor. Ya, bizlar qiynavordi, juda ham bir qiyin og'ir narsa ekan. Yaxshimi ikkinchi qismini ko'ramiz. Ana aktyorlar bir yomon o'ynamayapti-da, bir yaxshi o'ynab, yaxshi ham o'ynamayapti. Ana bor-ku, birinchi aktyorskilar bor-ku, pomidor bilan. O'zi low tempo ekanda. Anular dinamikani ko'tarib beryapti-da, birat bunday kelyaptilar-da. Hozir yedim deng. Nima bo'lyapti? Undan zo'rini aytaman-da. To'g'risini aytaman, men ssenariy yaxshi. Yaxshi voqea bor. Ssenariyni qanaqa yozilgan bilmayman, balki ssenariyda ham shu joyda zatem deb yozilgandir. Balki yoziladi, lekin zatem bilan. Tasavvur qiling-da. Ya'ni shu joyda gapirib berib o'tkazib yuboriladi kadr debdi. Shu darajada yozilgan bo'lsa, bu yaxshi ssenariy emas-da. Voqea zo'r, syujet zo'r, lekin uni o'sha realizatsiyasi, ya'ni ssenariy ko'rinishiga olib kelish, keyin uni tasvirga olishda muammolar bo'lgan. Ya'ni o'sha jasadni ko'mayotganini ko'rsatilish kerak edi qorong'ida, keyin har kuni kelib ketganlari ko'rsatilish kerak edi, hatto eslab bersa ham o'shada. Biz yo'qotmoqchimiz, ya'ni podkastga beryapmiz. Qanaqa qilish kerakligini? Yaxshiroq olsa yaxshi-yu. Bo'lsa, yaxshiroq olsa, yaxshiroq olsa yaxshi bo'ladi. Misol shuni o'zi hozir yaxshi anaqa bo'ladi. Что rostdan detallar bor, sinematikni talab bo'lsa, Magic City'ni kadrga o'zi mos bor edi dedim-da. Da, lekin mana narsa, bu hammasi byudjetga aloqador narsa. Byudjetni kengaytirish kerak, menimcha o'sish bo'ladi. Chunki iqtidorli rejissyor bor. Keyin telekanallar agar novellaga zakaz berayotgan bo'lsalar, shu kerak bo'lyaptimi, sпрос bom, pulni ham ko'proq ajratinglar. Prime time'da deb ketayotgan reklamada. Pulni ko'proq bergan mana shu novella oladiganlarga, cho'tkiroq novella olishsa, biz tanqid qila olmay qolib, nonsiz qolib ketaylik. Keyin biz ham stream qilib, o'yin o'ynab o'tiramiz. Voy, bashariyam qo'rsa. Omin qiling. Omin. O'rtoqlar, rahmat qabilaga. Eson og'iz ochib olinglar yoki yopib olinglar. Alloh akbar. Bo'pti, xayrlashamiz. To'xtanglar. Qachon qilamiz stream? Tako chiqarib, bo'ladi. Qo'lidan qo'y. Zero. Yo, kecha kimni yutdi? Abduqodir yutdi. Endi bu yerda bundoq ana qilib qaraylik-da. Bo'ldi, mana Abduqodir City'ni bir bo'lagiga aylanib bo'ldi. Endi Abduqodir uchun emas, yana davom etaylik, Realga muxlislik qilishni. Sizga doktor mumkin emas degan. Shakarli mumkin emas degan aka. Shakarli mumkin emas degan. Sizga gaz mumkin emas degan. Kim aytdi? Doktoringiz. Nima siz gazni ichasiz? Men prichom. Chunki muammo gazda emasligini bilasizda. Muammo shakarda aka. Davno o'tishingiz kerak edi bor-ku. Kech erta hatto kech tushunish. Domna qanaqa ovoz chiqadi? Padiz ovozi bu. Uyda bir o'zim yashayman, qo'rqaman o'sha. Anaqa suv tovushdan ajratsangiz bo'ladi, bilasizmi? Jarangli chiqsa, suv. Bu issiq suvniki, ha? Voy, bu suv. Jarangli sovuq suvniki, issiq suvniki, jarangsiroq, yumshoqroq bo'ladi. Mana stakanga qo'ysangiz, chirr bu sovuq suv, churr bu issiq suv. Kero'yinam magnit ko'p ko'ryapsanlar bor-ku. Surun ko'rish foydali bo'ladi. To'g'ri, bekor. Eshitdinglar? Yo, to'xtanglar. Ruh
ruh aroq taq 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 suvni ovozi taq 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 taq. Menimcha uyga hech kim yo'qda kirib siyib chiqib ketaveryapti. Ha, qani endi ketyapti. Ha, endi ketyapti. O'zi to'xirib olib chiqib ketdilar. Uni vannada o'ldirish. Ben adamım bile. Vay, nasıl Men ko'rsatgan obraz ustidan kulyapti odamlar. Ya'ni men ustimdan emas deyaptilar. Ya'ni buni zo'r o'ynagan. Zo'r qabul qilyaptilar. Rostdan ham men William Defoe ham William Defoe. William Defoe. Nimaga V bilan boshlaydi? U o'qiyapsiz. William. W o'zbekchada William bo'ladi. Ha, William Defoe. Не только o'zbekchada. Ha, umuman, короче, Defoe. O'shani Defoe'ni magnit ko'p ko'rasiz. Ko'pchilik yomon ko'rib qolganda, yaxshi. Zlodey rol o'ynayotgan uchun yomon ko'rib qolishgan Defoe'ni. Defoe nima? Qiynalgan. Qani. Spider-Mandan keyin yosh bola yomon ko'rib qolgan. Yosh bolalarni. Ha, endi-da baribir g'alati-yu, katta odam ko'chada yursa yosh bola boshlab qolsa. Tasavvur qiling-da. Lekin Brad Pitt lekin obrazda Bradda kim yoqadi aktyorlardan? O'sha Defoe. Menga yoshligimda anaqa yoqqan. Leondagi zlodey bor edi, ismi esimdan chiqib qoldi. Leondagi? Ha, anu dravayik bilan o'tadi, pistolet bilan yuradi. Britaniyadami? Ha, British-ku. Menga Hugh Jackman yoqadi, Tom Hardy yoqadi, Benedict Cumberbatch yoqadi. Yaqinda bo'lgan. Cumberbatch ham yaqinda. O'zimni davrimda aytyapman. Yaqinda bo'lgan. Assalomu alaykum. Kim ayting? Gary Oldman aytingmi? Gary Oldman. Vals. Ha? Vals. Endi Vals hozirgi zamondagi kinolardan bir ikkitasini bilaman. Eski yoshligidagi kinolarni men ko'rmaganman-da, yoki davrimga qarab aytyapman. Hozir jiyanimdan so'ray, Baby Shark deydi. Damini olsan deyman. Aktyor sifatida. Let's go. Men o'qigan. Jime 100 dan birgacha uyqus qochib ketadi, 99, 98, 97. Uyqu haqida deb ko'rsatib o'qiring. Qilganman-ku. Uyqu haqida prям. Magnit ko'rmay qo'yibsiz. O'zingiz xomiysiz deysiz, shu bor. Aynan o'sha ko'rsatuvda xomiysiz. Bitta bolani 100 soat uxlatmaganman. Yo'q. Nima bo'lsa? Eti o'sha qiladi, hozir qiladi. Ketdi, bosing.